Sharq Turkiston davosining muhim rahbarlaridan biri Turkiya davlat arbobi marhum general Rizabek vafotining 10 yilligi munosabati bilan xotirlash faoliyati o'tkazildi. Sharq Turkiston vaqti tarafidan 17 fevral kechda Zaytunburnu madaniyat va san'at markazida o'tkazilgan faoliyatga Uyg'ur va turk akademiklar, faoliyatchilar va xalq ommasi qatnashdi. Faoliyat Qur'on Karim tilovati bilan boshlandi. Faoliyat başlanışdan burun resim ko'rgazmasi o'tkazildi. Faoliyatda Professor Dr. Abdulqadir Donuk, Dr. Mag'firat Yunus o'g'li, Matin O'zgan va Muhammad Ali o'g'li qatorliqlar so'z qildi va Rizo Begning hayoti haqida doklad berdi. Sharq Turkistonning Xotan viloyati Qarqash noyisida Xitoy tarafidan xohlagancha tutqun qilinib yig'ilish lagerlari va turmalarga qamalgan Uyg'urlarning shaxsiy uchurlari va tutilish sabablariga doir bir hujjat xalqaro taratqularda oshkorlandi. Qarqash tizimligi deb nom berilgan bu hujjatda jami 311 kishining shaxsiy uchuri, tutilish sababi va oqibati qatorliqlarga doir tafsiliy ma'lumot berilgan. BBC, New York vaqt gazeti qatorliq 30 dan ortiq xalqaro matbuot bu hujjatlarga asoslanib turib, Xitoyning Uyg'urlarni qandoq nazorat qilayotganligi va qandoq yo'qolan bahonalar bilan tutqun qilinayotganligi haqida xabar va maqolalar e'lon qildi. O'tgan yili 11-oyda Xitoyning Sharq Turkistondagi yig'ilish lagerlarini qandoq boshqaradiganligi va qandoq ming yush ilib berayotganligiga doir bir hukumat hujjati oshkorlangan edi. Qirg'izistonning Sharq Turkiston chegarasiga yaqin bo'lgan Narin viloyatining Anbashi noyisida tunugun tushda Xitoy zavodining ichilishiga qarshi namoyish o'tkazildi. Mingdan ortiq kishi qatnashgan namoyishda Xitoyga qarshi shiorlar avj oldi. Ular zaminimizni Xitoyga sotmaymiz, yerlarimizning setilishiga qarshi turamiz degandek shiorlar yozilgan lozunka va plakalarni ko'tarib olgan edi. Namoyishchilar Qirg'iziston zaminining Xitoyga setilmasligi kerakligini ta'kidladi. Narin saqchi doiralari 100 dan ortiq saqchining vazifa o'taganligini va namoyishning tartibli elib berilganligini bildirdi. O'rta Osiyo davlatlari Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi nomidagi qarz to'ziqiga bir-birlab tushayotgan bo'lib, Qirg'izistonning Xitoyga qarz bo'lgan davlatlar orasida 5-o'rinda ekanligi bildirildi. Xitoyda yilda bir qitim o'tkaziladigan va 3000 dan ortiq kishi qatnashadigan mamlakatlik xalq qurultiyi yillik yig'ini Wuhan'da o'ttirg'i chiqqan koronavirusi tahdidiga duch keldi. Xitoydagi eng chong siyosiy faoliyatlardan biri bo'lgan bu yig'inning kechiktirilganligi ilgari surilmoqda. Xitoy taratqullari mamlakatlik xalq qurultiyi doimiy komitetining 24 fevral yig'ini ichib, bu haqda muzokara olib borganligini bildirdi. Shuning bilan birga Xitoy Sahiya komiteti koronavirusi bilan o'lganlar sonining 1869 ga chiqqanligini e'lon qildi. Mazkur komitetning bayonotida yuqumlanuvchilar sonining 72436 ga chiqqanligi, ularning orasida 11741 kishining ahvolining og'ir ekanligi bildirildi. Sharq Turkistonda yuqumlanuvchilar sonining 75 ga chiqqanligi xabar qilingan bo'lsa-mu, lekin kuzatuvchilar Xitoyning amaliy ahvolini yoshirayotganligini ta'kidladi. Talibanning Amerika bilan suhbat elib berayotgan vakillar umigining a'zosi Hanafi bayonot e'lon qilib, kelishim bu oyning oxirida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti, Yevropa ittifoqi va Afg'onistonning qo'shni davlatlarining vakillarining huzurida imzolanadi. Tinchlik kelishimining oxirgi nusxasini ma'qullab bo'ldik dedi. O kelishim imzolanishdan burun imzo murosimiga loyiq bir muhitning shakllanishi uchun to'qinishlarning ozaydiganligini ta'kidlab, kelishim imzolangandan keyin Amerika va Afg'oniston hukumatı qo'lidagi 5000 Taliban a'zosini qo'yib berdi. Bizmi qo'limizdagi 1000 kishini qo'yib beramiz dedi. Amerika doiralari o'tgan hafta qisqa bir vaqt ichida Taliban bilan kelishim tuzadiganligini bildirgan edi. Pakistanning Quetta shahrida o'tkazilayotgan bir namoyish jarayonida maydonga kelgan portlashda
dastlabki uchurlarga asoslanganda 7 kishi o'lib, 21 kishi yaralangan. Yerlik taratqularning xabar qilishicha, Balujiston o'lkasining Quetta shahridagi muxbirlar jamiyati oldida o'tkazilayotgan namoyish jarayonida texnicha bilinmagan bir sabab bilan portlash yuz bergan. Nurg'un mashina va bino ta'siriga uchirgan portlashdan keyin yangi bir voqea yuz berish ehtimoliga qarshi soqchilar harakatga o'tgan.